Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Tinchmisizlar, omonmisizlar? Hammalaring, xonadonlar tinchmi? Hop, endi biz ozgina suhbatlashmoqchimiz mana shu tabobat masalasi to'g'risida. Bugungi kunda juda ko'p kasallar ko'payib ketgan, har turli kasallar nihoyatda ko'p. O'zbekiston Respublikasi Xalq tabobat markazi tarafidan mana hozir biz dori o'kolsiz, operatsiyasiz har turli kasallarni ustida ishlayapmiz mana shu maskanda. Hop, endi shu kasallarni turiga qarab dori o'kolsiz shu tabobat sohasi bo'yicha kasalni qanaqa kasal bo'lishidan qat'iy nazar ilojini boricha hozir men sizlarga qisqaroq umumiylikda qisqaroq tushuntirishga harakat qilaman. Kasalni turini qizig'i yo'q. Qanaqa kasal bo'lishidan qat'iy nazar. Agar kasallik tashqaridan ichkarida a'zolarni olib tashlamagan bo'lsa yoki o'sha a'zoni o'rniga sun'iy birorta a'zo qo'yilmagan bo'lsa, o'sha kasallangan a'zo albatta ishlaydi. Chunki har bitta insonning ichki a'zolari Alloh tomonidan yaratilib, o'zini qonuniga bo'ysungan holatda ishlaydi. Misol uchun, birorta a'zoni operatsiya qilib yarmini olib tashlab xirurg sohasi bo'yicha xirurg vrachlari birorta jigarni, oshqozonni, birorta a'zoni yarmini olib tashlab hozir operatsiya qilib qo'yiladi-yu, o'sha qo'yilganda u qo'yilib bo'lgandan keyin o'sha a'zoni o'zi ichkarida o'zini o'zi tiklab oladi. U operatsiya qilgan vrach kesib olib tashlab o'rniga boshqa qo'yadi xolos. Vrach o'zini shunaqa bo'ladi. Ichkarida organizm o'zini o'zi o'sishlik bilan tuzaladi. Misol uchun jigarni kesib olib tashlab boshqa qo'yyapti. Yo odamni suyagi sinsa, o'sha singan joyini operatsiya qilyapti-da, operatsiya qilib bo'lgandan keyin gipslab to'g'ri qilib qo'yadi. U 1 oy, 2 oyda sekin astalik bilan o'zini o'zi davolaveradi. U insonning ichki a'zolarini tashqarida inson tuzata olmaydi. Qanaqa kasal bo'lishidan qat'iy nazar, kasalning turini qizig'i yo'q. Faqat insonning ichki a'zolarini o'sha insonning o'zini ongli ravishda harakat qilib tuzatsa bo'ladi. Shuning uchun umumiylikda beramiz. Vaqtimiz sal qisqaroq. Hop, endi bugungi kunda qand kasallar ko'payib ketgan, radikulit, belog'riq, saxir, jigar siryoz, ko'z yaxshi emas, har xil turli kasallik kelishyapti. Buni ishlayapmiz. Dori o'kolsiz 9-10 kunda yaxshi bo'lib ketyapti. Natija zo'r. O'zimni boshimdan ham o'tgan, har turli kasal boshimdan o'tkazganman. Alhamdulillah, sog'liq zo'r, natijalar zo'r. Shuning uchun hali ozgina bir kasalni xronический kasallangan insonlarda dardiga ozgina shifo topishiga hissamizni qo'shsak, bizga kifoya. Shuning uchun biz aytmoqchimizki, kimda qanaqa kasallik bo'ladigan bo'lsa, bizni oldimizga kelish shart emas. Bog'laninglar, mana telefon nomerlari yozib qo'yiladi. Kasalga bizga kelgan kasallar tuzalgan. Mana o'sha kasallarni o'zidan ham bir suhbatlarni eshitib ko'rishlari mumkin. Mana qo'yib beriladi. Endi uy sharoitida dori o'kolsiz, operatsiyasiz bemalol tuzatib olsa bo'ladi, o'zini o'zi oladi. Chunki biz birinchi o'rinda o'zimizni o'zimiz kasal qilib olamiz-da. Masalan, qanday deyilsa, ruhiy tushkunlik holatga tushib yashaymiz. Shunaqa bo'lib qolamiz o'zimizni o'zimiz bilmaymiz. Yoshligimizda, misol uchun yosh bolalik vaqtimizda kasal bo'lganimizni ham bilmaymiz, kasal ham bo'lmaganmiz-da. Uncha kasal bo'lsangiz ham tuyib yugurib kulib ketaveramiz-da. Nima uchun deysa, yosh bolalar to'g'ri yashab, to'g'ri yurgan bo'ladi-da, balog'at yoshigacha. Ovqatni qorni och qolganda yeydi, suvni chaqinganda ichadi, uyqusi kelganda uxlaydi. Birortasi xafa qilsa yig'laydi, yig'lab bo'lgandan keyin yana kulib ketaveradi, kechirib yuboraveradi. Biz unaqa yashalmaydigan bo'lib qolganmiz. Yillar mobaynida fikrlarimiz buzilib ketganini bilmay qoldik. Ruhimiz buzilib ketgan, hattoki yeydigan ovqatimizni ham buzib tashlaganmiz. Endi bu narsalar buzilgandan keyin hayotda yashayapmiz, tushkunlik holatida yashaymiz-da. Asab buzilgan,
hop har xil narsalarni ko'p o'ylaymiz, o'zimiz kasal qilib olamiz. Qanaqa kasal bo'lishidan qat'iy nazar boshqa inson bu insonni kasal qilib qo'ymaydi. Inson o'zini o'zi kasal qilib oladi. Shuning uchun biz o'zimizni o'zimiz kasal qilib olamiz. O'zimizni kasalligimizni o'zimiz chiqarishimiz kerak. Kasaldan o'zimiz chiqib ketishimiz kerak. Nima uchun kasal bo'lgan odamlar tuzuk bo'lmayapti? Xronik kasallar, 10 yil, 15 yillar, radikulit, ko'z og'riq, jigar sirroz pechin, oshqozonda yara bor, bel og'riq, suyak yemirilishi, nima tuzuk bo'lmayapti ular? Dori ichadi, kapelnisa qiladi, u doktorga boradi, doktorga kasal bo'lmaydi. Vaqtincha 6 oy, 3 oy bilinmay turadi kasal, yana davom etaveradi. Yo'q, har bitta kasalni sababini topilmasa, kasalni sababini tuzatsa kasal tuzaladi. Kasalni sababi manada yotadi-da, bel og'rigan bo'lsa yoki oyoq og'rigan bo'lsa, o'sha yerga dori qilinaveradi, o'sha yerga ukol qilinaveradi. Yo'q. U insonga beradigan signal xolos u kasalliklar. Bel og'rishligi, ko'z og'rishligi, yo'talishligi, istimashi bu signal. Insonni o'zini buni xo'jayinga signal beryapti. Misol oshqozon yoki o't tufayli tiqilib qoldi deb siz buni o'yin terapiyasi sanchiq paydo bo'ladi, yurakda sanchiq bo'ladi. Bu signal xolos bu. Bu asosan ichki ichaklardan, boshqa joylardan, u yurakdan emas yoki oshqozondan emas yoki beldan emas. Bu bellar og'riydigan birorta a'zo, u insonning ichki a'zolarini buzilganligiga signal xolos, u signal bilan ishlanmaydi. O'sha kelib chiqqan kasalni sababini tuzatiladi, sababini regulirovka qiladi, inson tuzalib ketadi. Shuning uchun imkon qadar batafsil tushuntirib beramiz. Kasalni turiga qarab, telefon nomerlar, adreslarimiz mana Qo'qon shaharda imkon qadar pastda yozib ko'rsatib beradi bolalar. Kasallarda tuzuk bo'lganligini o'zlaridan bir eshitib ko'rasizlar. Alloh nasib qilsa, ko'rishamiz keyingi safariga, bemalol xotirjam gaplashamiz. Kasal bo'lgan odamlar ruhan ko'tarilinglar. Ruhiy tushkunlik holatda yurmanglar. Kuling, o'yinga tushing, qalbingizdan kuling. E'tibor qilganmisizlar? Yaxshilab kulganingizda, kulib bo'lgandan keyin tanaga quloqsan yengil bo'lib qolasiz. Hech e'tibor qilganmisizlar? Shuning uchun ilojini boricha kulish kerak. Kasallikni bo'yningizga olmang, tushkunlik holidan chiqing. Tuzalasiz. Tuzalmaydigan kasalni o'zi yo'q. Ibn Sino bobomizning bir gaplari bor. Ibn Sino shunday deganki, tuzalmaydigan kasal yo'q, tuzalmaydigan kasallar bor. U insonni o'ziga bog'liq. Agar ruhan tushkunlikka tushib tuzalmayman deysizmi, tuzalmaysiz. Chunki o'zingiz niyat qilyapsiz-da. Tuzalaman, xohlayman, harakat qilaman deb siz harakat qiling va o'sma kasal bo'lmaysizmi, tuzalasiz. Mana o'zimiz ko'ryapmiz-ku. Jigar sirroz bo'lmaysizmi, tuzalasiz. Grija bo'lmaysizmi, tuzalasiz. Operatsiya qilib tashavermang. O't tufayli tosh bo'lmaydimi, tuzalasiz. Qanday bo'lgan tosh shunday chiqib ketadi u. Faqat qanday qilsa yo'lini bilmaymiz xolos biz. Tushunyapsizlarmi? Yo'lini bilmaymiz xolos. Har bitta narsaning yo'li bor. Ovqat pishirishning yo'li bor, osh qilishning yo'li bor, odam yuvinishning yo'li bor, uxlashning yo'li bor, mashina minishning yo'li bor, ustuvor kiyishning yo'li bor. Kasalni tuzatishning ham yo'li bor. Tushuntirib oldimmi? Shuning uchun imkon qadar kayfiyatni ko'taringlar, kasaldan chiqib ketasiz. Qanaqangi kasal bo'lishingizni operatsiya qilib olib tashlanmagan bo'lsa, o'rnida turibdimi shu a'zo? Albatta ishlaydi. Alloh nasib qilsa, mana shu adresga bog'laninglar. Uy sharoitida o'zimiz maslahat beramiz, tushuntiramiz, nima ichish kerak, qanaqa qilish kerak, nima qilsa chiqib ketadi, bularni hammasini batafsil tushuntirib beramiz. Umuman tushkunlik holatdan chiqinglar. Yana ko'rishguncha xayrlashamiz sizlar bilan. Alloh xayr qilsin, kasal bo'lmanglar, Alloh shifosini beradi. Va'dasi bor. Mayli, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yana ko'rishguncha xayr, Alloh xayr qilsin.